Bobur. Ustoz keting. İyi. Tinchlikmi? İltimos, ustoz keting. Bobur. Yig'layapsanmi? Nimadan xafasan? Seni kim xafa qildi? Hech kim. Unda nimaga yig'layapsan? Ustoz, siz tushunmaysiz. Ustozingman. Senga maslahat bera olaman. Hamma narsani menga ayt. Nima bo'ldi? Ayta olmayman. Sir saqlay olaman. Aytaver. İçinde saklama. Qani gapir. Bobur to'xta. Darsga kirmaysanmi? Yo'q. Iye. A dars qolarsang mavzulardan qolib ketasan-ku. Xo'p, yaxshi o'qidim deylik. Ertaga kim bo'laman? O'zing xohlagan kasbni egallaysan. Bunga ishonmayman. Bobur, har kim harakat qilganiga yarasha mukofotlanadi. Bu ertakka o'zim ham ishongim keladi, lekin. Nima lekin? Bobur shoshma. Bobur to'xta. Bobur. Bu bolaga nima bo'ldi ekan? Nega buni qo'zg'arib qoldi? Oye, men maktabga ketyapman. Tovba, ha, ishdan qoch. Dars qoldirsam bo'lmaydi-ku. O'qib olam bo'larmiding? Katta odam bo'lmoqchiman. Dading kim u, sen kim bo'larding? Har kuni o'qishni bahona qilib ketaverma. Bir o'zim ishlashdan charchab ketdim. Darsdan keyin sizga qarashaman. Boy odamni farzandigina katta odam bo'ladi. Kambag'allikki emas. Ko'p ham orzuga berilma. Undan ko'ra novoylikni o'rgan. Ketaveraymi, oyi? Ketaver. Tushligimga pul bermaysizmi? Ishlagan tushlaydi. Sen nimani qoyillatib qo'yding? Bitta foydang ham tegmaydi, ahmoq. Bor. Hop. Mashhur qirg'iz yozuvchisi Chingiz Aytmatov bir qancha asarlari bilan dunyoga tanilgan. Jumladan Jamila, Asrga tatigulik kun, Momo yer. Ushbu asarlari nega doim oyim meni urishadilar? Nahotki kelajakda hech kim bo'lmasam. Axir men o'qib katta odam bo'lmoqchiman. Xo'p, o'qishni yaxshi ko'raman. Oyim tushunmayaptilar. Aslida Jamila bo'lgan voqea bo'lib, u mana shuni biroz badiylashtirgan. Bobur? Ha? Sen bilim olgani kelganmisan yoki ko'chani tomosha qilganimi? Ustoz, haligi. Biz senga mabodo xalaqit bermayapmizmi? Uzr ustoz, xayolga berilibman. Diqqatingni yig'ib, darsga quloq sol. Xo'p, bo'ladi ustoz. Davom etamiz. Xo'p, Jamila sari. Aslida bo'lgan voqea bo'lib, yozdinglarmi? Bu hodisa xo'sh badiiy to'qima bo'lgan. Endi ruchkalarni qo'yinglar, tushuntirib beraman. Ushbu asarni Chingiz Aytmatov yozgandan keyin qirg'iz xalqi ayollari buni qoralagan. Ya'ni bizni qirg'iz ayollari unaqa emas deya rad etishgan. Oyi, men maktabga ketyapman. Tovba. Ha, ishdan qoch. Dars qoldirsam bo'lmaydi-ku. O'qib olam bo'larmiding? Katta odam bo'lmoqchiman. Dading kim u, sen kim bo'larding? Har kuni o'qishni bahona qilib ketaverma. Bir o'zim ishlashdan charchab ketdim. Darsdan keyin sizga qarashaman. Boy odamni farzandigina katta odam bo'ladi. Kambag'allikki emas. Ko'p ham orzuga berilma. Undan ko'ra novoylikni o'rgan. Ketaveraymi, oyi? Ketaver. Tushligimga pul bermaysizmi? Ishlagan tushlaydi. Sen nimani qo'yillatib qo'yding? Bitta foydang ham tegmaydi, ahmoq. Bor. Hop. Thank you.
Nahotki oyimning gaplari to'g'ri bo'lsa. Bu badiy to'qima keyinchalik maktabni bitirgach o'qishga kirmoqchiman. Ya'ni kelajakda katta odam bo'lishni xohlayman. Tarjima qilingan. Orzularimga erisha olmoqchi bo'lganlar bo'lsa, mayli yozaversin. Ha, oyim haqmi? Darsdan ketgim kelyapti. Matematikni boshqa asarlarga ham to'xtaladigan bo'lsak, ulardan yana bir eng mashhuri bu asrga tatugulik kun. Chingiz Aytmatov Qirg'izistondan quvg'in qilingan. Bu aytib o'tganimdek Jamila asari haqida. Bobur qayoqqa? Bobur? Bobur shoshma qayoqqa? Unga nima bo'ldi? Dars boshlanishidan avval hech kim bilan urushmaganmidi? To'g'risini aytinglar, bekitmanglar. Bo'lmasa sizlar mavzuni o'qib turinglar. Hozir kelgandan keyin so'rayman, xo'p? Shovqin qilmasdan turinglar. Bobur. Ustoz keting. Iya. Tinchlikmi? Iltimos, ustoz keting. Bobur. Yig'layapsanmi? Nimadan xafasan? Seni kim xafa qildi? Hech kim. Unda nimaga yig'layapsan? Ustoz, siz tushunmaysiz. Ustozingman. Senga maslahat bera olaman. Hamma narsani menga ayt. Nima bo'ldi? Ayta olmayman. Sir saqlay olaman. Aytaver. Ichingda saqlama. Qani gapir. Bobur to'xta. Darsga kirmaysanmi? Yo'q. Iye. A dars qoldirsang mavzulardan qolib ketasan-ku. Xo'p, yaxshi o'qdim deylik. Ertaga kim bo'laman? O'zing xohlagan kasbni egallaysan. Bunga ishonmayman. Bobur, har kim harakat qilganiga yarasha mukofotlanadi. Bu ertakka o'zim ham ishongim keladi, lekin... Nima lekin? Bobur shoshma! Bobur to'xta! Bobur! Bu bolaga nima bo'ldi ekan? Nega buni o'zgarib qoldi? Nonlarni sotib oldim. Yaxshi. Hozir yana issiq nonlar ham chiqadi. Ularni ham sotib kelasan. Men o'zim sotaman. Unda sizni arzandingiz nima qiladi? Darsini tayyorlaydi. O'g'lim bizga qarashadi. Ey, bola bu yoshda bilim olish kerak. Shunaqa aqlli ekansiz. Siz nimaga o'qimagansiz? Imkoniyatim bo'lmagan. Bizni ham o'g'limiz hozir pul topishni o'rgansin. Uni ham o'qishga imkoniyati yo'q bilsiz. Meni otam bevaqt olamdan o'tgan. Shuning uchun oilani boqish meni gardanimga tushgan. Voy voy voy. O'g'limiz ota-onasi bor-ku. Nima? Novoychilikni o'rgansa nima qiladi? Bu ham hunar-ku? Yigit kishiga 40 hunar emas. Lekin o'g'limizni o'zini kasbi bo'lishini xohlayman. Odamlarga qo'yib bersiz nimalarni xohlamaydi? Masalan, men dang'illama katta hovlim bo'lishini xohlayman. Qator-qator mashinalarim bo'lishini xohlayman. Lekin xohlaganim bilan amalga oshmayapti. Menga qarang, bolamizning miyasini bu mag'rur xayollar bilan band qilmang. U ishlaydi. Ey xotin. Ey bo'ldi. Gapiravermay menga. Shu, mana shu tandirxonangizda umrim o'tib ketmasa bo'ldi. Har kuni mana shu oyoqlarim og'riydi. Oyi, siz dam olavering, qolgan ishlarni o'zim qilaman. Mana. Ma, borib qatiq olib kel. Xo'p. Muzdagidan olib kel. Xo'p. O'g'limizning kelajagini barbod qilyapsan. Aksincha, men uni mana shu sizning hayotingizga pishityapman. Pul topishni o'rgatyapman. O'zi sen hech qachon shukr qilish bilmagansan. Noshukursan. Ha, bilmaganman, bilmayman ham. Bilmay o'tib ketasan. Assalomu alaykum.
Va alaykum assalom, o'tiringlar. Ye. Bugun ham Bobur darsi kelmadimi? Yo'q, kelmadi ustoz. Boburdan boshqa hamma keldi? Ha. Yaxshi. Hop. Demak, darsni boshlaymiz. Bolalar, bilim olish hech kimga zarar qilmaydi. Agar o'zingizlar qiziqqan fanlar bo'yicha har kuni kutubxonaga borsanglar, hech bo'lmasa kunda bir marta yangilik olasizlar. Darsni qoldirsanglar, bo'ldi, o'sha kunlik mavzudan qolib ketasizlar. Sababsiz dars qoldirmanglar, xo'p? Endi darsimizni boshlaymiz. Hamma uyga vazifaga tayyor tursin. Hozir tekshiraman. Uyga vazifa tayyor. Mavzuni aytib yuboringlarchi. O'qib keldinglarmi? Kim tayyor? Zvolalarni bir xil qilgan, tushundingmi? Xo'p. Bo'l. Ey! Bir xil qil, bir xil bo'lish kerak. Xo'p. Xo'p, aya. Nonlarni yopganimizdan keyin sotgani chiqasan. Kira chiqsam bo'lmaydimi? Nimaga endi? Hozir darsimiz tugab qoladi, sinfdoshlarim ko'rib qolmasin. O'sha sinfdoshlaring senga bir sum pul berganmidi? Yo'q. Menga qara. Seni uyaladigan ish qilayotganing yo'q. Maktabga borgin deb boshimni qotirishadi. Sizlarni men bilan ishingiz bo'lmasin degan, tushundingmi? Xo'p, oyi. Tez-tez qimirla. Menga ber. Qani menga berchi? Menga ber. Yemillaydi. Nonlar sotib kelasan. Xo'p. Chingiz Aytmatovning turli asarlari bor. Bular Momoyer, Chingiz Xonning Oq buluti, Jamila, Asrga tatigulik kun. Yaxshi. Demak, o'qib olsan, o'tir, to'rt. Yaxshi. Bolalar, narsalarni yig'ishtiringlar, tanaffusga chiqib kelinglar, bo'ptimi? Diyora, sen shoshmay tur, senda gapim bor. Xo'p. Qolganlar. Bora qolinglar. Yur, tezroq boraylik, hozir narsalar qolmay qoladi. Ha. Emon tochimasangiz, nimasi aytaman? Shoqqa qilmanglar bolalar, shoqqa qilmasdan. Yur, ketdik, yur. Eshikni yopib qo'yinglar. Ha, ustoz. Eshikni yop. Bobur nimaga darsga kelmadi? U non sotyapti, ustoz. Non? Ha? Tushunarli. Bo'pti, sen ham boraver. Xo'p, ustoz. Bobur. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Nimaga maktabga bormayapsan? Oyimga qarashyapman. Darsdan keyin ham qarashsang bo'ladi-ku. Oyim charchab qolyaptilar. Darslardan qolib ketyapsan, bilasanmi shuni? Ustoz, endi men maktabga bormayman. Iye, nega? Pul topmoqchiman. Sen kelajakda qulay sharoitga ega bo'lgan ofisda o'tirmoqchimisan? Yoki mana shunaqangi qora ishchi bo'lib qora mehnatda yashamoqchimisan? Xo'p, shu yerda turibsan. Nimani o'rganyapsan? Bobur, bekorga vaqtingni, umringni o'tkazyapsan. Ertaga seni maktabda kutaman. Oyim ruxsat bermaydilar. Oying bilan o'zim gaplashaman. Thank you.
Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi. Nega o'g'lingiz Bobur maktabga bormayapti? Nima qiladi borib? Farzandingiz bilim olishini xohlamaysizmi? Hozir o'g'lim pul topyapti. Opa, bolalar maktabda ta'lim olishga majbur. Menga qarang. O'zingizni ham, meni ham vaqtim nomi. Ishim boshimdan oshib yotibdi. Ketavering. Farzandingizni maktabga yubormaganingiz uchun tegishli idoralarda javob berishingizni bilasizmi? Siz meni qo'rqityapsizmi? Ogohlantiryapman. Menga qarang. Siz nega meni faqat bolamga yopishib oldingiz? Men ustozman. Tushunyapsizmi? Ustoz. Har bir o'quvchim katta yutuqlarga erishishini xohlayman. Kelajagi porloq bo'lishini istayman. Sizni ham o'g'lingiz iqtidorli bola. Hoppa. Birovlarni ishiga burningizni tiqaverarkansiz-da, a? Boshqa qiladigan ishingiz yo'qmi sizni? Opa, ertaga Bobur maktabga borsin. Bo'lmasa ustingizdan arz qilaman. Qarang, qo'rqib ketdim. Men sizni ogohlantirdim. Sog' bo'ling. Yaxshi boring. Buni qiladigan ishi yo'qmi, to'ba? Darslaringni o't. Oye. Oye. Ha? Nonlar tugadi. Rostdanmi? Ha. Yaxshi. Boya yonimga ustozing keldi. Ustozim? Nima dedilar? Qo'yaver. Ertaga maktabga borasan. Bir o'zingiz qiynalib qolmaysizmi? Dadang bor-ku, birga ishlaymiz. Faqat dars tugashi bilan tezda uyga kel. Sayoq yurma. Kutubxonaga kiraman. Kutubxonada balo yo'q. Kir uyga. Hop. O'g'lim shundoq dastyor bo'lib qolgan deya. Qayerdan ham bu ustozni chaqirdi? Uyga vazifan qildingmi? Ha, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bobur bugun ham darsga kelmadi. Boburdan boshqa hamma keldimi? Ha. Yana kim yo'q? Hamma kelgan ustoz. Yaxshi. Nega Bobur kelmadi ekan? Axir kech u bilan gaplashgandim-ku. Kiring. Assalomu alaykum. Kirsam aylaman. Kekir. Eshikni yop. Xo'sh. Uyga vazifa tayyormi? Ha, tayyor. Yaxshi. Kimdan boshlaymiz? Ismatullayeva, doskaga chiq. Hamma diqqat bilan eshitsin. Tushunmaganingizni yozib olasizlar, xo'p? Ustoz. Demak, o'tgan mavzuyimiz? O'tgan mavzuimiz Chingiz Aytmatovning birinchi muallimi haqida. Tip, tip, tip. Oshir, oshir. Tip. Hamma yozib bo'ldimi? Ha, bo'ldik. Yaxshi. Yaxshi, darsimiz tugadi. Keyingi uy vazifasini hamma bajarib kelsin. Ha, hamma yuribsin. Bo'ladi. Boburdan tashqari hamma ketishi mumkin. Ha. Ehtiyot bo'lib to'g'ri uyga boringlar, xo'p? Ustoz. Mamina oberur. Bo'pti, yo'lda ehtiyot bo'linglar. Xayr, ustoz. Xo'p, yaxshi etib olinglar. Yursang, nars qistim. Ketding. O, qara mamina. Xayr, ustoz. Yur, yur, yur. Mamina qara. Endi eshikni yopinglar. Ustoz, men ketishim kerak edi. Bobur. Mavzularda ancha qolib ketgansan. Senga o'zim alohida dars o'tmoqchiman. Lekin oyim darsing tugash bilan darrov uyga qaytgin degandilar. Balki menga o'zgarib qolganingning sababini aytarsan. Bobur. Jim turgandan foyda yo'q. Gapir.
oyim o'qiganing bilan hech kim bo'lmaysan dedilar. Shunaqami? Bobur, eshit. Alkimiyogar kitobida bizning sayyoramizda bir buyuk haqiqat barqaror. Agar siz nimandir chin dildan xohlasangiz, unga albatta erishasiz. Zotan bu orzu olam qalbida ham tug'iladi va aynan shuning o'zi sizning yerda borligingizni tasdiqlaydi. Bu sizning taqdiringizdir deb yozilgan. Agar men nimanidir chin dildan niyat qilsam, unga erishamanmi? Albatta erishasan. Seni orzularing ro'yobga chiqishi uchun butun koinot yordam beradi. Lekin tez umidsizlikka tushib qolaman, ustoz. O'sha kitobda barcha odamlar yoshlik paytlarida o'z taqdirlarini biladilar. Ammo vaqt o'tishi bilan sirli bir kuch ularni o'z taqdirlarini ro'yobga chiqarish imkonsiz ekanliklariga ishontiradi. Deb yozilgan. Ya'ni, sen kelajaging porloq bo'lishiga ishonsang, albatta porloq bo'ladi. Agar o'zing ishonmasang, zulmat qariga botib boraverasan. Yaxshi niyat yarim davlat deb bejizga aytishmagan. Agar yaxshi o'qisam, men ham katta odam bo'lamanmi? Albatta katta odam bo'lasan. Pullarim ko'p bo'ladimi? Biliming kuchli bo'lsa, pulni o'zi olib keladi. Yaxshi mutaxassislar hamisha har joyga kerak. Tushunarli. Ustoz, qaysi kasbni egallasam ekan? Sen matematikaga yaxshisan. Ha, ustoz. Hisoblash joni dilim. Iqtisodchi bo'lsang-chi? Yaxshi fikr. Bo'lmasam bundoq qilamiz. Bugundan o'z ustingda ishlashni boshlaymiz. Xo'p, ustoz. Bobur, men ham matematikadan yaxshiman. Ancha bilimim bor. Agar xohlasang, o'zim senga qo'shimcha dars o'taman. Rostana? Ustoz, lekin oyim qo'shimcha darslarga qatnashim uchun pul bermaydilar. Agar sen yaxshi o'qib, men aytgan vazifalarni vaqtida bajarsang, pul haqida o'ylama. Xo'p bo'ladi, ustoz. Sizga rahmat, ustoz. Arzimaydi. Qani o'tirchi? Boshlaymiz. Tezroq yur. Assalomu alaykum. Oyi, bugun necha soat o'qishing kerak edi? Haliga yashamagur. Sen menga kecham yordam berishni o'ylamaysan, ha? Faqat ishni bilasan xolos, ha? Qachon bizga foydang tegadi? Sen orqangdan yurish jonimga tegib ketdi. Oyi, men uchar ovozingni. Nimaga darsing tugashi bilan uyga bormading? O'tib ketgan mavzularni ustozim tushuntirib berdilar. Yana qo'shimcha dars o'tdimi? Ha. Shu ustozing ham bor bo'lsin. Jonimga tegib ketdi. Oyi, uyga boraylik. Ketamiz hali ham, ketamiz uyga. Oldimga tush. Oldimdan yur. Ha, ustozingni sena. Qo'shimcha dars o'tadigan. Tez-tez bo'l. Naryoda xamir oshib yotibdi. Bu qo'shimcha dars o'tadi. Oy. Bobur? Ha? Nonlarni sotib bo'ldingmi? Hammasini kitob o'qib o'tiribsan. Sen bizni kafanga do qilmoqchimisan? Nima qildim, oyi? Nimaga nonlarni sotmayapsan? Sotyapman-ku. Kitob o'qib o'tiribsan-ku. Ham o'qib, ham sotyapman-da. O'qima. Faqat nonlarni sot. Agar yana qo'lingda shu kitobni ko'rsam, seni xafa qilaman. Bu yoqqa ber. Agar yana qo'lingda mana shu kitobni ko'rsam, seni boshiringa tushiraman, tushundingmi? Oyi, o'qimayman, yonimda tursin. Turmaydi. O'r keldim senda o'qimishlikdan. Nonlarni birma-bir bittalab sot chiqarib. Xo'p, oyi. Pullagin, to'xtab tushib o'tirishmasin, tezlash. Xo'p, oyi. Kitob o'qirmish. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom, o'g'lim. Nima qilyapsan? Darsingni tayyorlasang bo'lmaydimi, o'g'lim?
Hozir ketsam oyim urushib beradilar. Ha, men borman-ku. Ha, mayli dada, kechqurun qilaveraman darsimni. Men qara, kechqurun uxlashing kerak. Yaxshidam, mehnatga hamdam deyishadi. Rostdan ketaveraymi dada? Albatta, uyga bor. Rahmat dada. O'g'lim, men o'qimadim. Sen o'qi. Xo'p bo'ladi dada, hali mendan faxrlanasiz. Albatta o'g'lim. Bora qol. Rahmat dada. Xo'p. Darslaringni yaxshilab qil. Xo'p. Masalalar esingdan chiqmasin, xo'p? Ertaga so'rayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni o'g'limni nega yoningizda o'tiribsiz? Unga qo'shimcha dars o'tayotgandim. Sizni qo'shimcha darslaringizga bizni beradigan pulimiz yo'q. Opa, menga pulingiz kerak emas. O'g'lingiz o'qishi uchun imkoniyat yaratib bersangiz bo'ldi. Qo'ysangiz-chi? Mushuk tekinga oftobga chiqarmidi? Men mushuk emasman. Ustozman. Agar yana o'g'limni olib qoladigan bo'lsangiz, ustingizdan shikoyat qilaman. Opa, o'g'lingiz juda ham zehnli. Uni o'qish uchun imkoniyat yaratib bering, iltimos. Menga qarang. Meni oilamga aralashmang. Men o'zim hammasini yaxshi bilaman. O'g'limdan uzoq yuring. Menga qarang. Sizning uyingiz yo'qmi? Uyingizga boring. Bolalaringizga qarang. Namuncha meni bolamga yopishib oldingiz. Men qobiliyatli bolalar bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Chunki ularni kelajagi bor. Men esa xohlamayman. Agar yana o'g'limni boshini qotiradigan bo'lsangiz, siz bilan direktor oldida gaplashaman. O'g'limdan nari yuring. Yur oldimga tush. Tezlash. Oldimga tush. Ishimiz boshimizdan oshib yotibdi. Alo? Alo. Menga qara. Shuncha gapinga jim turdim. Indamadim. Endi meni yaxshilab eshitib ol. Agar yana bir marta o'g'limga qaytib maktabga bormaysan desang, sen bilan boshqacha gaplashaman. Qanaqa gaplashasiz? Ochqoroningni yig'ishtirasan. Javobingni beraman. Hech ham unaqa qila olmaysiz-da? Uyga borsam keyin bilasan qanaqa gaplashishimni. O'g'limni o'qishiga qarshilik qiladigan bo'lsang, uydan ket. Meni bolam o'qiydi, tushundingmi? Masalalar esingdan chiqmasin, xo'p? Ertaga so'rayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni o'g'limni nega yoningizda o'tiribsiz? Unga qo'shimcha dars o'tayotgandim. Sizni qo'shimcha darslaringizga bizni beradigan pulimiz yo'q. Opa, menga pulingiz kerak emas. O'g'lingiz o'qishi uchun imkoniyat yaratib bersangiz bo'ldi. Qo'ysangiz-chi? Mushuk tekinga oftobga chiqarmidi? Men mushuk emasman. Ustozman. Agar yana o'g'limni olib qoladigan bo'lsangiz, ustingizdan shikoyat qilaman. Opa, o'g'lingiz juda ham zehnli. Uni o'qish uchun imkoniyat yaratib bering, iltimos. Menga qarang. Meni oilamga aralashmang. Men o'zim hammasini yaxshi bilaman. O'g'limdan uzoq yuring. Menga qarang. Sizning uyingiz yo'qmi? Uyingizga boring. Bolalaringizga qarang. Namuncha meni bolamga yopishib oldingiz. Men qobiliyatli bolalar bilan ishlashni yaxshi ko'raman. Chunki ularni kelajagi bor. Men esa xohlamayman. Agar yana o'g'limni boshini qotiradigan bo'lsangiz, siz bilan direktor oldida gaplashaman. O'g'limdan nari yuring. Yur oldimga tush. Tezlash. Oldimga tush. Ishimiz boshimizdan oshib yotibdi. Dadasi. Bo'ldi, gapirma, jim bo'l. Senga gapiradigan boshqa gapim yo'q. Ustoz.
Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom bobur, yaxshimisan? Ustoz, kecha oyim gaplardan xafa bo'lmadingizmi? Yo'q, xafa bo'lmadim. Ular uchun sizdan kechirim so'rayman. Sen uni o'ylama. Men bergan vazifalarni bajardingmi? Ha ustoz, bajardim. Yaxshi. Mana bu kitobni senga oldim. O'qib chiq. Voy, rahmat ustoz. Albatta o'qiyman. Lekin meni sizga beradigan sovg'am yo'qdi. Alo baholarga o'qisang, shuni o'zi menga sovg'a. Voy, rahmat ustoz. Siz dunyodagi eng zo'r ustozsiz. Sen esa eng tirishqoq o'quvchilarimdan birisan. Rahmat. Qani, endi yur sinfga. Hop. Bugun o'tadigan mavzuyimiz kechagidan ancha qiziq bo'ladi. Bobur. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Kecha matematikadan fan olimpiadasi bo'lgandi-ku. O'shaning javoblari chiqdi. Tabriklayman. Birinchi o'rinni egallabsan. Yo'q, ustoz, rostdanmi? Ha. Sen maktabimizni faxriga aylanding. Senda o'quvchim borligidan faxrlanaman. Hamma sinfdoshlaring ham shunaqa natijaga erishsin. G'olib bo'lishimga siz sababchisiz, ustoz. Yaxshi o'qigan o'quvchilar har doim mana shunaqangi yutuqlarga erishadi. Mana shunday o'qishda davom etgin, xo'p. Kelajakda buyuk mutaxassis bo'lmoqchimisan? Qo'lingdan kitob tushmasin, xo'pmi? Bilim olishdan to'xtama. Xo'p bo'ladi, ustoz. Ertaga taqdirlash bo'ladi. Ota-onangni ham chaqirsang bo'ladi. Ustoz, xush xabarni ota-onamga hozir yetkazsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Rahmat, ustoz. Voy. Xudoga shukr. Ke, bexa ke. Yasha o'g'lim. Dadasi, o'g'limiz yutganiga ko'p pul berishar ekan. Shunaqa. Ko'rdingmi? O'qigan bolaning imkoniyati juda ham ko'p bo'ladi. Bu boshlanishi hali. Hali o'g'limiz ko'rasan, katta odam bo'lib ketadi. Umidimiz shu o'g'limizdan. O'g'lim o'qigan. Juda ham ko'p o'qigan. Qanaqa kitoblar kerak bo'lsa menga ayt. O'zim olib beraman. Ha, bo'ladi, ajon. Bursildoq. O'g'lim, senga velosiped olib beraymi? Har doim orzu qilarding-ku. Yo'q, dada. Nega? Menga guldasta olib bering. Voy, guldastani nima qilasan, bolam? Ustozimni o'qituvchilar kuni bilan tabriklayman. Ular menga bilim beradilar. Bayram bilan tabriklashim kerak. O'g'lim, gulam olamiz, velosiped ham olamiz. Bo'ladimi? Ustozingdek o'z kasbini fidoi insonlari ko'p bo'lsin. Dadasi, o'zim ustoziga chiroyli gul tanlayman. Ana. Ertaga bo'lmasa gul do'koniga boramiz. Oying bizga chiroyli gullarni tanlab beradi. Bursildoq, bursildoqim meni. O'zim o'g'lim meni. Assalomu alaykum ustoz. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Ustoz, bayramingiz muborak bo'lsin. Bu gul sizga. Buncha chiroyli ovora bo'lsan-da. Siz tufayli katta natijalarga erishdim. Menga vaqtingizni ayamasdan qo'shimcha darslar o'tdingiz. Sizga katta rahmat. Arzimaydi. O'qigan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Hech qachon to'xtama. Ko'proq o'qigin, xo'p? Xo'p bo'ladi ustoz. Ko'p o'qiyman. Yaxshi. Qani yurchi, bayramni nishonlaymiz.